Mana yana bitta sinfimiz Pastdarg'om tumani 59-o'rta maktab. Mana ahvoli. Mana pol. Mana. Mana bu yerga kimnidir oyog'i tushib ketgan mana yaqinda. Mana. Mana. Mana qarang. Mana. Bitta savol shu yuqorida o'tiruvchi amaldor akalarimizdan bitta savolim borda. O'zini farzandini o'qitishni xohlaymidi shunday maktabda? Ha? Aytsa izoh talab qilamiz. Mana. Mana buni qarang. Polni qarang. Mana pol ochiq. Mana. Mana. Ba'zi bir boylarimizning molxonasi bundan zo'r. Mana. Bitta sinfda ahvoli bu. Mana. Pastdarg'om tuman maktabgacha va maktab ta'limi boshqarmasi bo'limini boshlig'idan so'rab qolamiz. Mana shu yerga umri davomida biror marta kelganmikan, ko'rganmikan shuni? Ko'rib qanday, qaysi vijdon bilan chidab yuribdi ekan yana. Mas'ullardan, tuman hokimimiz, mas'ullar. Qaysi ota-ona mana shu bu yiliga ota-onalarimiz aytayapti, bu maktabda 1-sentyabrdan o'qishga bermaymiz farzandlarimizni deb. Yo maktabni yopib tashanglar, yo remont qilib beringlar. Mana bitta pol bilan eshik ramkalar almashsa, devori bo'ladi mana. Dalada somon bor ekan, loy bor ekan, amallab o'zlari shu yoqqa qilib olaveradi. Mana bu 2-sinfimiz. Mana shunaqa sinfdan 12 ta, 13 ta sinf bor. Mana shunaqa dala bo'lganlardan. Mas'ullardan talab qilib qolamiz. Tarqatingizlar ko'proq shu videolarni, yuqori iloji boricha prezidentimizga yetib boradigancha qilib. Mana shunday o'rtoq Shavkat Miromonovich, mana sizni prezidentlik davringizda mana shunday xodimlaringizning e'tiborsizligi tufayli mana shu maktabimiz shu ahvolga kelib qolgan. Iltimos sizdan so'rab qolamiz, mana shu xalqimiz nomidan, shu kelajak avlodning kelajagi uchun iltimos bizlarga yordam qiling.